Assalomu alaykum, Hilolning YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolosa Qashqadaryoda kurashimiz boshlandi. Nasib bo'lsa Samarqanddan, Pazargondan Ulxan Polvon kurashgani chiqdi. Bular zoti 500 ming so'm. Hozir ko'ramiz qani qaysi polvonimiz yetar ekan. Ulxan gazga bosib kajon. O'zimizda Ulxan ukamiz. Hafızet troli. Hey. Ana Ulxan Polvon çıktı xudo xolosa. Ular zoti 500 ming so'm. Ulxan mana kurashyapti. Samarqanddan Ulxan Polvon. Ulxan malades, yaxshi kurashyapti mana. Ulxanniki halol mana. Ulxanniki halol, mana bu yoqqa kel. Polvon. Ulxan qara. Polvon menga kel. Shunda borasan, solingni olasan, deb. Ye, keldim. Voy, halol polvonniki. Halol edingiz. Ana Ulxan oldi mana, keldi. Beş yüz misin olaya bana, sağ ol. Beş yüz mi? İyi gel be. İyi gel be bana, Ulxan aldı, zattı.